Dasturimiz davom etadi. Navbatdagi lavhamizda qonunga xilof ravishda giyohvandlik vositasi muomalasini tashkil etgan shaxslar haqida so'z boradi. Buxoro viloyati Rishton tumanida yashovchi kimsa iste'mol uchun saqlab kelgan og'usi sabab javobgarlikka tortilgan edi. Biroq u o'ziga belgilangan jazo muddatini o'tab bo'lmasdan turib, qilgan ishidan to'g'ri xulosa chiqarmagan holda yana o'sha qing'ir ishga qo'l urdi. Giyohvandlik og'ir va o'ta og'ir jinoyatlarning sodir etilishiga, oilalar va millat genofondining buzilishiga sabab bo'lishi ko'p bor ta'kidlanayotgan narkotik va psixotrop moddalarning noqonuniy muomalasiga qarshi chora-tadbirlar ko'rilayotgan bo'lishiga qaramay, mazkur yo'nalishdagi jinoyatlar soni ortmoqda. Birgina Rishton tumanida joriy yilda 10 dan ortiq jinoiy ishlar ko'rib chiqilib, qonunbuzarlarga jazo muqarrarligi ta'minlandi. Giyohvandlik vositalarini qonunga xilof ravishda muomalasi albatta Rishton tumanida so'nggi 4 oy davomida bu 11 ish ko'rib chiqildi. Aynan o'zini iste'mol uchun saqlab tashib kelayotgan holatlar ko'payyapti. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-chi, 276-chi moddalarida giyohvandlik vositalari, ularning analoglari va psixotrop moddalar bilan qonunga xilof ravishda muomala qilganligi uchun jinoiy javobgarlik belgilangan bo'lishiga qaramay, mazkur yo'nalishda bir shaxsning takror jinoyat sodir etish holatlari kuzatilmoqda. Fuqaro Mamadaliyev ilgari giyohvandlik vositalari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishdan iborat jinoyatni sodir etgani uchun jazo tayinlangan. Shunga qaramay, u yana o'tkazish maqsadini ko'zlamasdan o'zi iste'mol qilish uchun Rishton tumanidagi dala maydonlari chetidan yovvoyi holda o'sib turgan nasha o'simliklari bargidan yulib kelib, ezib maydalab, marixuana tayyorlab, qonunga xilof ravishda saqlab kelgan. Holat huquq-tartibot organlari xodimlari tomonidan aniqlanib, jinoyat ishi yuritilgach, qonuniy baho berish uchun sudda ko'rib chiqildi. Mamadaliyev Jinoyat kodeksining 276-chi moddasi 2 qismi B bandi bilan aybli deb topildi. Muqaddam jinoyat ishlari bo'yicha Rishton tuman sudini 2021 yil 12 noyabrdagi hukmi bilan xuddi shu turdagi jinoyat sodir qilganligi uchun ozodlik cheklash jazosi tayinlangan. Chunki u birinchi marta shu turdagi jinoyat sodir qilayotgan bo'lgan. Vaholanki bu jazoni hali o'tab kelayotgan shaxs bo'lgan. Xulosa qilmaganligi sababli biz unga Jinoyat kodeksi 57-chi moddasini qo'llagan holatda 2 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinladik. Islom Nishonov, Iqbol Yusupov, Farg'onadan.